Operatorimni qayoqqa olib ketyapsizlar? Men sizlardan savol so'rayapman. Qayoqqa olib ketyapsizlar? Meni operatorimni mana ichki ishlar, Sirdaryo ichki ishlari. Qayoqqa olib ketyapsizlar operatorimni? Menga javob beringlar savolimga. Savolimga javob beringlar. O'zingiz bu narsani menmi? Yo'q, qayoqqa olib ketyapsizlar? Qarang, o'ting mana shu qarshi qilyapsiz hozir qonun talablariga. Siz qayoqqa olib ketyapsiz? Men operatorim qanaqa qonunni buzdi? Operatorim qanday qonunni buzdi? Operatorim qanaqa qonunni buzdi so'rayapman sizdan. Bobor, zapslarni ko'rsang, hammasini o'chirib. Sirdaryo viloyatida humun.uz sayti muxbirlari faoliyatiga ichki ishlar organi xodimlari tomonidan to'sqinlik qilindi. Jurnalist Mavjuda Mirzayevaning BBC'ga aytishicha, ular Sirdaryo Olimpiya zaxiralari kollejida suv toshqinidan jabrlanganlar bilan suhbatlashayotgan bo'lgan. Intervyu olish jarayonida ichki ishlar organi xodimlaridan biri kelib, Mavjuda Mirzayevani tashqarida Guliston shahar prokurori chaqirayotganini aytgan. Jurnalist chiqishi bilan formasiz va formali ichki ishlar xodimlari operatorni ushlab, ichki ishlar bo'limiga olib ketishgan. Operatorni majburlab mashinaga o'tirgizishayotganda kameraning chirog'i tushib ketgan. Mirzayeva chiroq dars ketgan bo'lishi mumkinligini aytmoqda. Ichki ishlar bo'limida operatorning barcha tasvirlarini o'chirib tashlashgan. Tasvirchining aytishicha, u yerda texnikani tushunadigan xodimlar o'tiribdi va ular kamera xotirasini formatlashni talab qilishgan. Tasvirlarni tiklab bo'lmaydi, deydi Mavjuda Mirzayeva. O'sha yerda turgan mas'ullardan biri jurnalistga tasvirlarni o'chirib tashlash buyrug'i hokimning topshirig'i bilan bo'lganini aytgan. Biroq ushbu ma'lumotni tasdiqlatishning imkoni bo'lmadi. Mazkur holat yuzasidan Ichki ishlar vazirligi tekshiruv o'tkazib, xodimlarning xatti-harakatlariga huquqiy baho berilishini ma'lum qilindi. Ijtimoiy tarmoqlarda karantin vaqtida fuqarolar va jurnalistlarga organ xodimlari tomonidan bosimlar ko'paygani haqida postlar paydo bo'lgan.